bizada urbanistlar yo'q shaharni deydi bilmoqchi bo'lsang u haqida roman o'qi deydi hamma noma'lum narsalar qo'rqinchli deydida yo'l yopamiz deganingizda ular faqat zararni ko'rishadida velodarojka bilan to'rtta piyodani yo'lini qurganingiz bilan u urbанистический shahar bo'lib qolmaydida u amsterdam bo'lib qolmaydi binolarning energiya samaradorligi deb kimgadir aytganingizda nima ekan deydi san qo'shnini bolasini tanishing kerak deyd qaysir <laughs> shaharda nimadirni ko'chirish bu ishlamaydi barselonada bo'lgimiz keladi bizda talab yo'qda <laughs> qisqasi it park qurganiniz bilan aytishi kelmaydida balki toshkent shahridan sal chekkaga chiqarmizda kichkina shaharlarimiz ko'pku o'sha yerda boshlab ko'rarmiz husan aka mukimov siz bizani podkastimizda ikkinchi urbanistsiz siti uh, planner mukimov degan telegram kanallari bor videoni ostida qoldirib ketamiz o'zi uh, o'tgan podkastdan kimdir o'tgan podkastni ko'rgan bo'lsa urbanist kim ekanligini tushunadi lekin ko'pchilik urbanist deyishganda u deb hayron bo'lib qoladi urbanist kim akay bitta narsani aytish kerak urbanistni chet elda ham j yaxshi bilishmaydi u bilmaslik bu normal holat hmm. ya'ni masalan biza o'sha o'qiganimda men texnik universiteti urbanistika yo'nalishida urbanistika shahar va landshaft yo'nalish nomi nimalikka o'qiysan desa urbanist desam kim u deydida kimdir tushunadi kimdir qaytadan so'raydi keyin shtab planin deydi t shaharlarni rejalashtirish deb tushuntirsam ha deydida keyin keyingi savol beradi ular nima qiladi deydi bu nima deydi bu normal holat uni bilmaslik xuddi bir boshqa bir nima deydi biza sohani bilmaydigan sohalarni bilmaslik gapda bu ham urbanist qo'pol qilib aytganda shu shahardagi jarayonlarni va oqimlarni o'rganadigan odam um, shaharni um, odamlarga piyodalarga ko'proq moslashtirib beradigan odam desak bo'lmaydi yo'q mana shunaqa narsa akay bunday deylikda shaharda jarayonlar ko'pda shaharda jarayonlar bu iqtisodiy siyosiy ijtimoiy siyosiy ham desak bo'ladi e shunga o'xshagan jarayonlar ko'p geografik там o'shalarni hammasini urbanistlar o'rganadi o'shalarni o'rgangandan keyin urbanistika bu fan bu fanda bu bu fan endinq bo'lmasa bunday qilamiz urbanistika bor playing bor shaharlarni rejalashtirish bor mm -hmm. urban dizayn bor mm -hmm. uh, bu tarjima qilinmaydi shu shaharni dizayni urban dizayn deydi undan tashqari bor o'zbekchada ni shaharlarni strategik uh, loyihasini qiladigan odamlar bor bular hammasi bizani tilda urbanist bo'lib ketgan mm -hmm. uh, bizani tushuncham bizani <coughs> uh, <coughs> hozir aytgan narsalaringiz u alohida alohida odamlar ular uh, alohida no, urbanistika bilan chambarchas bog'liq chunki urbanistlar uh, bularni qiladi uh, urban dizayn ham qilish mumkin urban uh, city planning ham qilishi mumkin o'sha shaharlarni rejalashtirish mumkin urban dizayn ham qilish mumkin qilish mumkin lekin urbanistika bu fan bu o'rganadi shaharni mm -hmm. o'rganadi geografik holatini ijtimoiy holatini oqimlarni jarayonlarni o'rganadi mm -hmm. tplaishtat planing deydi nemischada shaharlarni rejalashtirish bu shaharni rejalaydi shaharsoz deydi bizada man ko'pincha qarshi bo'laman shaharsoz deyishga u sal boshqachada siz buyoqda reja qilasiz bu yoqda nima bo'ladi kvartal qiasa kvartalda kvartalda nima bo'lishi kerak qanaqa kvartal bo'lishi kerak u kvartalni nimalardan tashkil topish kerak uning uchun analiz qiladi nima deydi o'rganadi o'rgangandan keyin uni o'rgangan o'rganishlar natijasida analizlar natijasida uni o'sha joyda o'sha kvartalni loyiha rejalashtiradi rejalashtiradi urban development deydi shaharlarni strategiyasini o'rganadiganlar ular shaharni o'ttiz yil yigirma yil oldingi qanday qilib strategik rivojlanishini o'rganadi urban dizayn keladida estetik jihatdan shaharni anaqa qiladi nima deydi loyihalaydi masalan shaharni arxitekturaviy qiyofasini estetik jihatdan masalan o'sha yonida nimadir qurmoqchi bo'lsa o'sha skameykami kioskmi uni estetik jihatdan o'sha atrofdagi arxitekturaga bog'lab chiroyli qilib dizayn qiladi ya'ni shaharni rejalashtiradigan odam qanaqadir bezak berishi shart emas umumiy umumiy o'sha hududni rejasini ko'radida qayerda endi bizani tilda aytganda детския площадка o'sha bolalar maydonchasi qayerda mobility point deydi velosipedlar arendaga beradigan joy yoki velosiped zaradka qiladigan joy shunaqa narsalarni umumiy rejalashtirishni ko'radi a urbanistlar bularni hammasini o'rganib analiz qilib beradi shunaqa desa bo'ladi endi bu слишком qo'poli ну shunaqa примерно mana aynan piyodalarga sharoitni yaxshilatib beradigan qanaqadir spetsialist bormi <laughs> hammasi hammasi okay bizada urbanistlar yo'q yo'q ya'ni aynan o'zbekiston uchun xizmat qiladigan urbanistlar hozircha yoki kam yoki yo'q bunday deylik urbanisti o'qisa kimdir <laughs> xafa bo'lib qolish kimdir men bilmayman kimdir o'zini urbanist deb bilsa xafa bo'lib qolmasin deymanda shu jumladan mana ham o'zimni yani нaчинaющий boshlang'ich urbanist deb bilamanda hali man urbanist deb o'zimni aytolmayman to'g'ri diplomimni oldim urbanist degan boshlayotgan urbanist qayerda oldingiz aytgancha minchun texnika universitet uyerda qachon ka bitirgansiz yaqinda bitirdim o'n uchinchi oktyabr ikki yil ikki yil o'qidim ikki yil o'qish kerak ikki yil o'qidim undan oldin undan oldin ikki ming beshinchi yildan ikki ming to'qqizinchi yilgacha toshkent avtomobil yo'lar institutini yo'llar qurilish fakultetida bino va inshootlar qurilishi yo'nalishida o'qiganman ikki yil magistraturada o'sha yerda o'qiganman aerodromi avtoмобилные дороги a avtomobil yo'llari va aerodromlarda o'qiganman undan keyin sohada loyiha qurilish biznes keyin hammasini tashlab o'qish ikki yil aytmoqchimanki ba'zida osmondan tushganga o'xshab gapirma germaniya o'zbekiston emas deydiganlar ham edi kommentda o'zbekiston sharoitini juda yaxshi bilaman normativlarni ham juda yaxshi bilaman qanday qurilish qilishni ham yaxshi bilaman qanday bo'layotganligini ham yaxshi bilaman mana urbanist diplomini oldingiz qaytib keldingiz rejalar qanaqa endi mana urbanist toshkentga qaytib keldi urbanist toshkentga qaytib keldi toshkentga vaqtincha qaytib keldi endi maqsad shu endi bilimni u uh, yoqda man toshkentda bilimimni yanada oshira oshirolmaymanda mm -hmm. kerakli bilimni yanada oshira olmayman uning uchun tajriba ya'ni loyihalarda qatnashish kerak haqiqiy urbanistik uh, proyektlar qilish kerak o'zingizni ustingizda ishlashingiz kerak bizada производство deydi de, ruschada ishlab chiqarishda qo'pol qilib aytganda ishlab chiqarishda ishlab chiqarish deganda loyihalashda qatnashishingiz kerak so, ozgina tajriba orttirishimiz kerak mana urbanist bera oladigan foydani ya'ni shaharni uh, shahar hammaga qulay bo'lib qolishi uchun urbanist ishini qo'llab quvvatlaydigan bu hokimiyatmi aslida hokimiyat <shakar> hokimiyat <shakar> bu chunki uh, zakaz berish kerak endi u обязательно masalan hokimiyatga borib ishlash kerak emas u alohida institut bo'lishi mumkin institut deganimda loyiha firma bo'lishi mumkin firma bo'lishi mumkin institut bo'lishi mumkin lekin uni shahar hokimiyat uh, yo hukumat ularni yollab shu narsalarni nima deydi aniqlab bilib berish uchun yollaydi qo'pol qilib yollaydida и ular bilan birga keyin yechimlarni qidiradilar mana tasavvur qilinglar mana masalan hokimiyat urbanistni oldiga kelib shu xizmat ko'rsatish uchun masalan подрядчик sifatida ishga oldi urbanist mana shu zakazni olgandan keyin masalan shaharni qulayroq yaxshiroq qilib berish kerak strategiya ham qilib berish kerak urbanist nimadan boshlaydi ya'ni ko'chalarni aylanib yuradimi birinchi bo'lib yoki qanaqadir plan bosh planga murojaat qiladimi urbanist yo'q endi birinchi bo'lib kompyuterni ochadida google mapsni ochadi qo'pqol qilib aytganda hazilu ну kartani ko'radi joyni borib ko'radi обязательно joyni ko'radi hududni ko'radi ko'zi bilan ko'radi rasm tushiradi eng muhimi bu analiz mm -hmm. analizda bu urbanistikada analiz juda katta rol o'ynaydi e umuman hamma sohada ham ну no, biz analiz qilishimiz kerak bizaga informatsiya kerak bizaga qancha ko'p informatsiya bo'lsa shuncha yaxshi urbanist tendensiyani o'rganadi urbanist transformatsiyani o'rganadi shahar qanday transformatsiya qilgan shahar qanday o'zgargan yuz yil davomida shahar qaysiga qarab rivojlanishi baribir siz o'zizni tarixingizda tarixiy shaharda tarixiy hayotdan kelib chiqasizda to'g'ri yangi zamonaviy tendensiyalar qo'shilishi mumkin lekin yangi zamonaviy tendensiyalarni ham siz osmondan olmaysizda ya'ni o'sha tendensiyalarga qarab rivojlanasiz masalan bizada bitta professor kecha ham bir birdaa shu narsani aytdim bitta professor bizaga aytgandi shaharni o'zi u kishi muxin shahrini bizani toshkent shahar bosh arxitektori degan gapda shu hmm. e, shu pozitsiyada ishlaganlar o'sha opa professor aytadi shaharni e, deydi bilmoqchi bo'lsang u haqida roman o'qi deydi hmm. roman ya'ni kitob tarixiy emas qanaqadir аналитический kitob emas romanni o'qi deydi shahar atmosferasini beradi shaharni atmosferasini masalan o'tgan kunlar deydi hmm. to'rtta darvozasi bo'lgan deydi toshkentni mana bu ko'chadan kirib borsak deydi mana bu bor edi deydi mana bu joyga kirsak deydi mana bu joyda anhor bo'yida yursak ya'ni siz shaharni atmosferasini o'rganadi aha deydi значит man yigirmanchi yildada shahar mana bunaqa bo'lgan ekan yoki o'n to'qqizinchi asr boshlarida masalan yulduzli tunlarni o'qisangiz peshtoqida unaqa yozilgan peshtoqida uh, maqbaralarida bunday maqbarani peshtoqida bunday bo'lgan mana bu yozuvda bo'lgan mana bu bezak berilgan deb yozadi siz tushuncha hosil qilasiz ha deysiz endi man bu tarixiy m zamonaviylarni elliginchi qirqinchi yillarnikini o'qishingiz mumkin ya'ni shahar haqida roman o'qisangiz shaharliklar o'sha shaharni atmosferasini bilasiz настроенияsi kayfiyatini bilasiz o'shandan kelib chiqib keyin bu birinchi etap и keyin boshlanadi analiz endi informatsiya gap portal deydi hozir gis deydi ge, ge, geo information system deydi de. o'sha mm -hmm. e, siz kompyuterni e, ochib ku degan programma bor mm, kirib hamma shahar haq nechi etajd masalan shahari hududi nechchi etaj mana ma bu hududi ni nechi etaj nima joylashgan shaharda nima qanaqa сеть o'tgan tarmoqlar o'tgan qanaqa yo'llar o'tgan qanaqa joy u masalan umuman bo'lgan yoki hozirda kelajakda shunaqa kartalar bor masalan germaniyani o'zida mana bu joyda kelajakda uch etajdan ziyod narsa qurish mumkin emas deb belgilab boib bizda unaqa baza bo'lmasa kerak shu haqida yozuvndim manga mana buncha kommenty yozdilar biza qilyapmiz dedilar man aytdim bo'i man faqat xursand bo'laman dedim nd haqiqatdan man faqat xursand bo'laman unaqa narsa bo'lsa dedim shuning uchun bu informatsiyani qidirasiz analiz qilasiz analiz qilasiz o'rganasizda keyin sekin rana o'tasiz ob havoni o'rganasiz transport oqimini o'rganasiz endi nima qidirishingiz nimani vazifangizga qarabda masalan transportni masalan transportni nimasini qilmoqchi bo'lsangiz infrastrukturani ko'proq transportga e'tibor berasiz agar jamoat transport jamoat joylarini rivojlantirmoqchi bo'lsangiz jamoat joylarini qilasiz ya'ni vazifangizga qarab bajariladida isha belgilab o'tish kerak shekilli urbanistlar yangi shahar qurmaydi bo'sh joyda bor narsani yaxshi tarafga o'zgartirgani harakat qilishadi va masalan masalana odamlr o'ylab qolishi mumkin u urbanistlarni olsa hozir uylarimizni buzib tashlaydi deb boshdan quradi deb o'ylashmumkino bu urbanistlar o'zi urbanist odamlarni yaxshi hayoti faoliyat olib borishi uchun harakat qiladigan odamlar shunday desak ham bo'ladi masalanda urbanist kim deganingiz ya'ni shahar hududida shu odamlar faoliyatini uh, aholini faoliyatini hududlarni yaxshilashga va uh, rivojlantirishga iqtisodiy rivojlantirishga shaharna aytgancha ular ham o'sha strategiyasini o'ylab chiqishdi u, u kelajakda qanday rivojlanishi hammasini o'sha urbanistlar shu qo'pol qilib aytganda aholini turmush tarzini yaxshilashga xizmat uh, qiladigan shahar sharoitida shunaqa mana uh, urbanistlarni o'zi urbanist degan odam bor ekanligini bilmagan kabi uh -huh. odamlar bilmagani kabi shaharni qurib bo'lingan shaharni tayyor ko'chani qanaqa qilib uh, yaxshilatish aholi uchun yaxshiroq qilish mumkinligini ham по факту ya'ni nima qilish mumkinligini ham tushunishmaydida uh, mana masalan alfa biznes цenter zulfiyaxonim o'n ikkida o'tiramiz mana bu yerda chorrahamiz bor ko'p katta muammoli mashhurku germaniyaga mashhur bo'lgan deydi butun dunyoga <coughs> mana masalan shunaqa muammoli joylarni по факту nima qilsa bo'ladi okay qarang uh, bitta anekdot no, kвn hozir astana kzt по моеу kvn anaqa qilganda prikol qilganda hokimdan so'raydid как вы думаете насчет урбанистики урбанизма современной desa страшно voy как страшно deydi qo'rqinchli qo'rqinchli nimaga qo'rqinchli desa hamma noma'lum narsalar qo'rqinchli deydi shunga o'xshab urbanist noma'lum bo'lgani bu anavu degani emasda qo'rqinchli bo'lishi kerak emas endi qarang transportni man yana aytib o'tdimda biza bitta chorrahani o'ylashimiz bu уже shaharlarni rejalashtirishda bu ya'ni transportniklar keladi bu yoqda yo'lchilar en alohida aytib otib ketishim kerak urbanistika bo'yicha juda ko'p fikrlar urbanist bo'lish uchun arxitekturani o'qish shart emas siz geografiyani ham o'qib bo'lgan bo'lishingiz mumkin sotsolog ham urbanist bo'lishi mumkin Uh, injener ham um, urbanist bo'lishi mumkin qulayliklarni tushunish yeah, kerak shunchaki chunki sotsiolog chunki so'rovnomalar o'tkazadi b kayfiyatni tushunib bilib oladigan geograflar hududni tushunadi umumiy vaziyatni landshaftni tushunadi shuning uchun injenerlar endi ha quruvchi arxitektorlar ular nima deydi ularga ulargadyd ruschada bular ha ya'ni geog shunday narsa ba tushuncha bo'lib qolmasligi kerakki ya'ni o'zi birorta <laughs> proyekt qilganmi bu degan gap bo'lishi kerak emasda urbanistga urbanist u aytishi mumkin o'rtoqlar <laughs> man analiz qildim mana bunaqa qildim mana argumentim argumentim shundan iboratki <laughs> agar <laughs> biza mana shu yo'lni ikki palasasini olib tashlab masalanda bu oddiy misol veloyo'lak qilsak yarmini anaqa uh, qilsak pesexodlarga piyodalarga bersak mana shu yerda avtomobil oqimi o'zgarmas ekan hmm. lekin uh, juda bir qulay uh, sharoitimiz yaratilar ekan deb asoslash kerak asosiysi asoslash kerak o'zi uni xohishi bo'lishi kerak emas shu narsa b xohish bo'lishi kerak asoslab aytish kerak mana shu narsa bo'ladi desa o'shandan keyin ho'p asoslarni eshitdingmi eshitdikg ko'ndira olsa qilish kerak hmm. bu masalan mana bu yo'lni yopib ikkita ko'chani yopib mana shuni пешеходный zona nima uchun nima uchun biz o'sha yo'lni yopishimiz kerakda uni pesеxoд nima deydi sayr qiladigan joy qilishimiz kerak kim aytdi uni argument kerak xullas argument kerak aha a mana nima deb o'ylaysiz aholiga masalan ho'p hukumat tushundi shunaqa qilish kerak ekan mana bu yerda mana shu plarni olib tashlash kerak ekan aholiga qanaqa qilib tushuntirish mumkin mana ularga palasani kamaytiramiz yoki mana bu yo'lni yopamiz deganingizda ular faqat zararni ko'rishadida o'zi uchun nima uchun bilasizmi nega yaxshi to'g'ri targ'ib qilinmaganligi uchun yaxshi misollarimiz yo'qligi uchun qanaqa misol kel bo'ladi masalan, masalan yaxshi misol birinchi o'rinda nima qilasiz paта qilinadi ya'ni parkovka bor deylik yo'lni chetida parkovka bor 'shu pарковкаdan ikkita moshinai o'rnini olib tashlaysizda o'sha yerda siz chiroyli bеседka qurasiz mm -hmm. taxtadan biza nima qilishimiz kerak устойчивый uh, sostaynabl bo'lishi kerakda taxtadan yoki iloji boricha plastikdan emas <laughs> taxtadan abjag' chiqib ketmaydigan <laughs> abja emas uh, ekologiyaga zarar bo'lmasligi uchun qayta ishlashimiz uchun recycling bo'lishi uchun biz shu narsalarni taraq qilishni boshlashimiz kerakda masalan o'sha joyda беседka qilishimiz kerak o'sha беседкаda o'tirib gaplashib nima deydi gurunglashadigan joy bo'lishi kerak keyin odamlar ko'radimi uni ishlayaptimi ishlayapti kena ikkita sal nima deydi ellik metr nari yo'lda yana ikkita parkovkani olasiz yani yuz metr nari yo'lda ya'ni aytasizki qaranglar parkovka hosil bo'ldimi parkoвкаni o'rniga беседка hosil bo'ldimi shu besедkalarni yoniga bitta chiroyli nima deydi pпlощadkacha qilib qo'ysak uman зеленый зона yashil hudud давайте uni yonidagi ikkita parkovkani olib tashlaymiz ya'ni odamlar sekin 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 o'rganishni boshlaydi siz asoslaysiz ey o'rtoqlar mana mana buni q man sizga aytayotgan misol munchun shahridagi bitta ko'chani shunday qilishgan sekin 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 to'g'ri moshina haydovchilar agar language... siz hozir borib hamma parkovkаni olib tashlab mana shu yerda hammasini беседка bilan зеленый zona qilib qo'yamiz desangiz odamlar aytadi ey to'xta o'rtoqlar nima deydi biza moshinamizni qayerga qo'yamiz keyin to'g'risida keyin ko'radiki ana shu yerda ikkita bolacha o'ynayapti yoki беседкada gaplashib o'tirib o'zi abedini olib o'zi bilan olib kelgan abedini olib pastga tushib havoni yaxshi kuni o'sha beukada abed qilyaptida o'tiribdi aytadi ertaga man deydi moshina bilan kelmasam ham bo'ladi siz tanlash huquqi bor sizga siz moshin bilan kelasizmi yoki siz yaxshi joyga o'tirib abednizni qilib tomosha qilib nima deydi toza havodan bir условный toza havoda shartli toza havo toza havoda o'tirib nima deydi tashqaridan bahramand bo'lishingiz o'sha yerda shu o'shani biza targ'ib keyingisi media masalan media resurslarda bu o'yin o'yaki chiqib olib biz unaqa qilishimiz kerak emas chiroyli vaynerlar kimni ko'ryaptilar hozir vaynerni ko'ryaptilar kimni eshityaptilar blogerni kimni eshitadi qo'shiqchini ular chiqishi kerakda o'rtoqlar targ'ib qilish kerak velosipedda yurish kerak endi velosipeda yurish sharoiti yo'q sekin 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 qilinadida bu narsa ya'ni o'shalar подключиться mana buna qaranglar deydi man deydi mana bu yoqda bitta беседка ko'rdim deydi zo'r qilishibdi deydi bu pulga qilish shart emas buni buni nima deydi общественный начало deydiku jamoatchilik tartibida qilish mumkin jamoatchilik pul beribeman keling mana bu zo'r narsa qilibdide zo'r ekan o'tir ekan qarasang беседкаsi ham zo'r ekan deydi choy ichib yomg'ir yoqqan ok, paytda bizda sovuq emasku masalan qor yoqqan paytda ham yomg'ir yog'ib qilib turganda kofeni ichib o'sha yerda abed qilib зеленый zonada zo'rku mm -hmm. ana shuni sekin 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 targ'ib qilsangiz bu o'z uz o'zidan odamlarni fikrini ham ongini ham o'zgartirishni boshlaydi biza dabdurustdan hech narsani qilolmaymiz o'sha narsani bizar e, yetkazishimiz kerak o'sha siz aytyapsiz hokimiyat tushundi qanday qilaman deydi shuning uchun urbanistlar keladida yordamga chaqiradida <mansionimus> aytadi akalar mana <mansionimus> mana bunaqa metodi bor mana bunaqa usuli bor mana bunaqa qilsak bo'ladi sizni qo'pol qilib aytganda тех bog'liqda nimani oxirida qanaqa eng qizig'i zadaniyada bitta narsa bo'lishi kerak vazifa berayotganingizda urbanistika siz oldindan mana shu yoqqa park quraman degan tushuncha bilan borishingiz kerak emas bir hududga yoki mana shu yoqqa bog'cha qurilishi kerak degan tushuncha bilan borilish kerak bu analiz natijasida o'sha oqimlarni o'rgangan holda jarayonlarni o'rgangan holda siz o'sha yerga ha mez, Hı -hı. Hı -hı. bu yoqqa bog'cha emas buyoqqa biznes цenter kerak ekan lekin yoq bir besh yuz metr nar yoqda odamlar yig'iladigan joy ko'p ekan u yoqqa park qilishimiz kerak uyoa bog qilishmiz yo bog'cha qilishimiz kerak bu mana shu yoqda bo'lishi kerak degan narsa emasda de? u shunchaki mantiqqa asoslanib hammasi sizni ak nima deydi man boshida o'zimni ishimdada o'zimni ishimda o'zimcha man o'zimni master ishi master magistrarskiy ishimni diplom ish diplom ishini master tezisni o'zim tug'ilgan shahar kattaqo'rg'on shahrini strategik rivojlanishi haqida yozganmanda mani hayolimda shaharda eski sovetskiy промышленный shaharda o'sha sanoat shaharni o'sha linobabardi degan arxitektor bor braziliyada ses degan anaqa bor e, proyekt bor zo'rzo'r proyekt qilgan jamoat joylarida man o'shani hayolimga keltirdimda <laughs> <ne>, shunday qilaman dedim <laughs> temani berdim mavzuni berdim shunday ochdim to'g'ri kelmaydi analiz jarayonida bildimki to'g'ri e. <laughs> kelmayapdi <laughs> mani xohishim bilan man xohlayapman keyin o'zimga o'zim aytdim n im san o'zimizni hokimlardan farqli farqli farqing qolmay qoladi hozir o'zimni mm -hmm. majburlab o'sha narsani qidirib qildirsam o'sha proyekt ikki yil o'qiganimmi o'zimni o'zim uzum aldashda u mm -hmm. keyin nima bo'ldi keyin boshqa narsaga ohе analiz jarayonida boshqa boshqa fikrlar chiqib boshqa niga keldik nima mm -hmm. deydi keldim g'oyaga deylik fikrga и de, boshqa proyekt kelib chiqdi xuddi shunday narsada o'zi mm -hmm. mana uh, shahar aytib qoldi o'ylab qoldim o'zbekistonda uh, hozir urbanist uchun ishlashga eng oson bo'lgan qanaqadir shahar bormi ya'ni uni e, o'zgartirish uchun hozircha eng qulay eng oson shahar unaqa e, deb mm, yondashsak bo'ladimi yo'qmi bilmayman lekin bir o'zimni o'zim aytaman qaytadan ham o'qib qoldim e, nazariya o'zimga aytamanda balki toshkent shahridan sal chekkaga chiqarmizda mm -hmm. kichkina shaharlarimiz ko'pku o'sha yerda boshlab ko'rarmiz masalan mm. <hazan> masalan yangi yo'l masalan chirchiq <impleship> masalan o'sha katta qo'rg'on masalan o'sha kogon viloyat markazlari emas kichkina shaharlar <imples> bekobod masalan и o'sha shaharlarni bir zo'r qilib loyihalaylikda ko'rsataylik o'rtoqlar mana u yoqqa pul ham ko'p talab qilinmaydida toshkentdan hozir qaytadan Uh, analiz qilib qaytadan uh, loyihalash katta jarayon katta vaqt talab qiladi uni qilishimiz kerak обязательно qilishimiz kerak lekin uh, biza kichikroq shahar tezroq natija olishimiz mumkinda balkim nazariyada endi bitta shu shaharni olish kerakda ko'rsatish kerak o'rtoqlar birinchidan kichkina shaharlarda siz velosipedda bemalol borib kela olasiz mm -hmm. masalan to'g'rimi bu yoqqa bu yoqqa nima deydi birinchi o'rinda biza значит infrastruktura qila olamiz пешком yuradigan piyoda yuradiganlar ko'p piyoda yuraverasiz yani shahar kichkinaku ya'ni piyodalarga qulaylik mm -hmm. park qilasiz o'sha e, jamoat transportini rivojlantirasiz qarayapsizki o'ziga bir xos hudud shahar e, paydo bo'ladi mm -hmm. keyin hamma boyagi aytgan media odamlarimizni olib boramizda o'rtoqlar faqat uni bagid nima deydi media tur qilib emas bizanikidek hamma blogerni bitta avtobusga tiqib syomka qildirib hamma bir kun ikki haftani ichida hammasi o'sha haqda haqida yozadila unaqa emas etapma etap etapma etap masalan olti oy bitta etapi tugadimi mana bu yana bir yildan keyin bitta etapi tugadimi mana bu keyin qarabsizki o'ziga xos bitta kichkina amsterdam orolchamiz balkim hosil bo'ladida keyin aytadi ho'p odamlar qani nima deydi предположим bekobodda qildik masalan bekobodni qildik chirchiqliklar aytadida ne deydi u ham deydi sanoat shahar deydi chirchiq ham biz ham sanoat shahar shaharmiz deydi bizlarni ham pulimiz bor deydi ularni ham puli mani qiynim kam deydi может быть balkim oh hokimlar o'rtasida qanaqadir o'ziga xos bir birkonkurensiya hosil bo'lar u оказываетя endi faqat xato qilmasligimiz kerak o' давай давай bilan nima ah, ah, uh, deydi uh, uh, <coughs> <khoxshleare> hmm. <coughs> yani o'sha argument qilib analiz qilib egoga asoslanib emas aholiga asoslanishi kerak xohishlari shunaqa shunaqa ya'ni tendensiyalarga o'sha urbanizmni zamonaviy tendensiyalariga asoslanishi kerakda o'shanda bu o'ziga uh, xos uh, raqobat chiroyli raqobat bo'ladi raqobatda давайте qaysi urbanizm bilan mm. no, ishlagan de, mm. de. bu deydi masalan u deydi iskandar soliyev bilan ishlagan ishlagandeydi bo'lmasad iskandar soliyev chaqiramiz desa unisi aytadi yo'q deydi deydi de, de, chet eldan olib keli o'zimiznkini tushunish kerak bu deydi chaqir uni dedi keyin skandar soliyev nima deydi akalar deydi man uni dedi besh millionga qilgan bo'lsam sizliga o'n millionga qilib beraman dedi ha mana niad chet eldan kelib sizga hech narsa qilib bermaydi siz chet eldan mutaxassis olishingiz mumkin chet el o'zini tajribalarini aytadi fikrlarini aytadi chet bir kelishuv shekilli strelka kegan kelishadi qilishadi zo'r qilishadi siz shaharni atmosferasini tushuna olmaysizda o'shanig uchun yo'q qilsangiz bo'ladi yana o'sha gapda bu yana qaytish kerak chet ellik kelgan ge ham bir yil ikki yil yashash kerakda bu yoqda o'shanda strelka kiyish strelka kompaniyasi kelganda foydasi bo'lmagana adashmasam endi man bir nima deyolmayman chunki ularni ishini o'rganib chiqmaganman lekin bitta qozog'iston ko'chasi qilganini bilaman o'sha kinoteatr qozog'iston mm -hmm, mm -hmm. minor metro kinoteatr ha, ha, ha anaqa chorahasini qilishganini ko'rganman mundoq mundoq o'zgarganda bir oydan keyin o'shani buzishni boshlashgan chunki o'shanga aytoman lekin qanaqadir seminarlar qilgan ekan konferensiyalar qilgan ekan balki shuni foydasi foydasi bo'lib qolgan bo'lishi ham to'g'risi hozir man kimdirdir o'shani yomonlash niyatim yo'q aytmoqchimanki chet eldan kelsa yashasin bir yil o'nta biza haqimizda kitob o'qisin faqat manabu analiz qb kitobini emas informatsiyaniemas boyaa aytgan roman o'qisin roman roman tarixiy kitob o'qisin shaharni tushunsin o'zbekga aylansin osh yesin osh yesin osh nima deydi bunaqa to'yxona deydi oshxonaga deydi osh beradigan joylariga deydi to'yxona degan tushuncha borda bizada chet elda bunaqa tushuncha yo'q значит biz to'yxonani nimasini inobatga olishimiz kerak подxodini parkovkasini pоdezd hammasini navbatga olishimiz kerak bizada marosimlar bor nima deydi janoza marosimlari bor masalanda to'g'rimi u shunga o'xshagan har xil marosim to'y hasham marakalar bor ularni hammasini inobatga olish kerak uning uchun siz velodorojka bilan to'rtta piyodani yo'lini qurganingiz bilan u urbanistический shahar bo'lib qolmaydida u amsterdam bo'lib bo qolmaydi odamlarni o'shu yana bir marta xohishiga asoslanib hmm. ehtiyojlariga iht, asoslanib shahar qurish kerak to'g'rimi mana e, hop hukumat tushundi o'zgartirish e, kerak ekan nimadir moslashtirish kerak ekan xalq ham tushundi hop xalq ham rozi xohlayapti shu narsani a mana shu narsani amalga oshirish uchun hukumatga faqatgina mana shu odamlarga yaxshi bo'lsin degan stimul bo'lishi kerakmi yoki bizni haqiqatimizda qanaqadir foyda ham foydani ham ko'rsatib berish kerakmi urbanist hukumatga mana masalan mana bu yerda bunaqa o'zgartirsnglar mana bunaqa qilsangla mana bunaqa foyda ko'rasizlar deb tushuntirib berish kerakmi iqtisodiy foyda shahar uchun buna narsada jeyn jeks bor opa urbanistlarni talmotini yozgan kitob o'sha har bir man urbanistman degan odam har bir urbanistman degan odam jeyn jekobsni o'qishi kerak des and life the great american cities o'lim va tirilishi chiqarib qo'yamiz ha o'sha ruschasi ham bor o'shani opa oltmish birinchi yil yozganlar bir ming to'qqiz yuz oltmish birmi oltmish ikkinchi yil yozganlar kitobni kitob haligacha aktualda o'shanda aytadi biza deydi zichlik qilishimiz kerak deydi lekin zichlikni deydi odamlarni aholi ko'paytirib ko'payib ketishini zichlikni bilishimiz kerak emas deydi odamlar zich yashashi kerak bunoqlar zich joylashishi kerak deyi eni lari ko'p aytmoqchi bo'lgan narsa iqtisodiy foydasi ham shaharni shundan bo'ladida mana biznesni deydi rivojlantirish o'sha kitobda aytadi kvartallarni orasi deydi kichkina bo'lishi kerak deydi <laughs> odam piyoda yurishga <laughs> imkon bo'lishi kerak deydi и bitta kvartalda deydi hech qachon deydi faqat deydi odamlar yashashi kerak спальнiй rayon deydiku bizada e, faqat uxlashga bitta rayon faqat biznes uchun bo'lishi kerak emas deydi aralash bo'lishi kerak deydi tashqi fasadda deydi tashqi qismida deydi birinchi etaj deydi bizada birinchi etaj deydi ularda nулевoy deydi e, qanaqadir faoliyat bo'lishi kerak magazin bar там har xil uslugalar bo'lishi kerakda xizmat ko'rsatish ichkarisi sokin bo'lishi kerak shahar rivojlan o'sha yerda shaharda qanaqadir qo'pol qilib aytganda kipish paydo bo'ladida ya'ni qimillaydi qimirlaydi u yoqqa yuradi bu yoqqa yuradi patoklar bo'lgandan keyin bo'lmasam chiqqi kelmaydi hech qayerga ha biznes rivojlanadi shahar rivojlanadi bu endi oddiy nima deydi bu urbanistikani oddiy nazariyasini aytyapmanda hozir endi unaqa nazariyalar hozir shu darajada ko'payib ketgan shu darajada analiz natijasida yangi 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 fikrlar kelib chiqyapti u unaqalar конечно shaharga albatta foyda bo'ladi o'sha man aytgan qayerda nimani qurish эффekтивniyligi shahar эффективный bo'ladida эффективный bo'lgandan keyin o'zidan o'zidan shahar nima deydiz iqtisod qilishni boshlaysiz energiyani iqtisod qilishni boshlaysiz transportni infrastrukturani iqtisod qilishni boshlaysiz bular hammasini iqtisod qilganingiz bu iqtisodga iqtisod aytgancha mana эффективный e bo'ladi dedingiz samarador samaradorlik bo'ladi dedigiz <coughs> anaqani eslab qoldim binolarning energiya samaradorligini o'shani uh, mana binolarning energiya samaradorligi deb kimgadir aytganingizda nima ekan deydi o'shani <laughs> bitta tushuntirib yuborsangiz binolarni energiya samaradorligi siz qo'pol qilayotganda man toshkentni chotki qilib misol qilib beraman sizga hozir uzr ruscha qo'shayotganim nima evet. deydi anavida qandoq <laughs> qulay bo'lsa deyd ichkanaznr tushuntirib e, bersangiz bo'ldi oynali biza anaqa quramiz bino quryamiz toshkentda ko'rdim hamma joyimizda oynali bino bo'lib ketibdi <laughs> yozda nima bo'ladi isiydi biza nima qilamiz konditsioner yoqamiz nimani hisobida ishlaydi elektr energiya u degani siz u issiqni masalan devor bo'lsa g'ixshtdan devor bo'lganda e, o'n yetti gradus yigirma ikki gradus bilan sovutsangiz и при этом uh, to'qqizli konditsioner bilan to'qqizlik konditsioner bilan sovut olsangiz o'sha uh -huh, onai uh -huh. siz oynaligi man qo'pol misol aytyapmanda man hisob kitobini qilmaganman taxminan oynali bo'lsa nima qilasiz ko'proq o'n yettiga tushirasiz to'qqizlik emas o'n ikkili o'n sakkizli ishlatasiz bu oddiy misol undan tashqari endi energiya samara devor qurganingizda tashqi tashqari tarafidan e, maxsus qatlamlar qilinadi izolyatsiya deydi o'sha e, e, izolyatsiya izolyatsiyя izolyatsiya deydi izolyatsiya qilish mumkin o'shanda sovuq bo'lmaydi qishda xonangizni uh, xonangizga sovuq kirmaydi yozda sovuq chiqmaydi mm -hmm. o'zimizni mm, eski uh, devorlar boru loysuvoq mm -hmm. mana shular nima uchun qilingan bular chunki nima uchun past qurilgan oldin to'rt metr baland quriladi hozir biz yevropeskiy mm -hmm. uy quramizku to'rt metr baland nima uchun oldin ikki yutdi ikki oy past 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 oylarimiz bo'lgan energiyani saqlash hmm. uchun masalanda nima uchun loydan qurgan qurganbiz devorlarni qalin qilgan biz issiqlikni saqlab qoladi kerak bo'lgan sovuqlikni saqlab qoladi uh -huh. u energiya shu ma'noda energiya samaradorligini o'sha yerda oshira olamizda endi bu yoqda unaqa narsa borda energiya samaradorlik bor bu yoqda lekin barqarorlik ham borda barqarorlik degani sal boshqacha narsa bu barqarorlik uni ham ko'rsatsanglar uchta namni iqtisod ekologiya ijtimoiylikni kesihmasi hosil bo'ladigan narsa sustaynable deydiku mana mana shu barqarorlikni ham ta'minlab berish kerakda faqat ijtimoiy bo'lib qolish kerak emas faqat ekologik bo'lib qolmaslik kerak emas ya'ni o'sha iqtisodiy momentlarni ham inobatga olish kerak hammani ehtiyojlariga har bir sohani ehtiyojlariga javob beradigan o'sha barqarorlik deganda ko'pincha so'rashadi nima masalan men tushunish nima deydi qanday aytsam man o'zimga ham tushunishimga to'g'risi ancha vaqt ketgan keyin o'sha круглишок bor o'sha uchta anavani ichida ko'rsatib o'sha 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 chiqarib qo'yamiz barqarorlik deydi o'sha barqarorlikni ham anaqa qilishimiz kerak targ'ib qilishni boshlashimiz kerak bu plastikni ishlatmaslik nima uchun ma taxtadan dedim taxta ham bu ham qimmat bo'lsa ham lekin bu man taxta desam taxta barqarorlik desam kimdir taxta deydi qanaqa bo'lishi mumkin ekologichniy man экоlogiчный demayapmanda u biza qayta ishlashga imkonimiz bo'lishi kerakd har mas qayta umuman olganda seriy energiya degan narsa ham borda o'sha betonni ishlab chiqishimiz borku sement bular hammasi bu niau qanday aytsam zarar turgan bitgani ekologiyaga boshqaga u hammasiga zarar haligi havo haqida toza havo haqida gapiri gapirib kulib yuborganingizda eslatib o'tish esimdan chiqdi mana hozir syomka qilyapmiz o'tgan kunimi statya o'qidim toshkentdagi havo смертельный zarar ya'ni sog'liqqa xavf darajasida zararli deb tan olinyapti hozir bu endi u e, yoqda ko'pincha ko'p endi man kecha to'g'risi maqolani ko'zga ko'z yugurtirdim o'qolmadim endi kimdirni aytishiga qaraganda faqat ko'proq avtomobildan chiqadigan o'shanaqa deb yozilgan yozilgan ekan keyin o'sha siz keltirib o'tgan rustam ashurov boshqa faktorlarni ham keltirib o'tgan masalan o'sha chu'llash natijasida zarrachalarni ko'payishi boshqa faktorlar ko'p bu degani avtomobilnimas ekan deb faqat avtomobilni ko'paytirib yurish kerak дальше degani emas yoki bo'ldi deydi apoкаlipsis armagiddon boshlanibdi nima deydi qiyomat aekan buyog'i yashab qolish kerak yashab qolishga unaqa emasda ya'ni bizar yechim qidirishimiz kerak kerakda bunga yechim qidirishimiz kerak u yechim qidirib nima mana bu yoqda kelsin urbanistlar ekologlar metrologlar hammasi kelsinda meteorologlar metrolog ular boshqa odamlar meteorologlar kelsin hammasi o'ttirsinda bosh qotirib okey ho'p biza nima qilsak bo'ladi masalan zeleный poyяs degan narsa bor bizlarda ham bir qilmoqchi bo'lishdi manimcha shaharni yashil remenni yashil shahar atrofini yashil bilan anaqa qilmoqchi edilar shunaqa bir poyezd qilmoqchi edilar yashil zona qilib u qayerda desa u kichik halqa yo'li bo'yichami shunaqa ham aytdim u zelеный poyeзd bu ikkita daraxt igish bilan bitmaydida a ya'ni a bo'ldi tushundim ya'ni shahar atrofini shahar atrofini shahar shaharanaqa ekib chiqishmoqchi edi u masalan faqat daraxt bo'lishi shart emas u u qishloq xo'jalik yeri ham bo'lishi mumkin boshqa narsa ham bo'lishi mumkin u bizada tushunganda faqat daraxt ekib masalan o'n qator daraxt aylantirib ekib chiqishimiz ham degani jo'xori ekib qo'yish mumkin qishloq xo'jalik yeri bo'lishi mumkin u n обязатель anasi yo'q bir shundoq daraxt bo'lishi shart degan narsa yo'q bida ekib qoy hmm. germany e, bog'larida parklarida park bog' yani park demaylik park e. hmm. hmm. parkda o'rtasida park yurasiz bida ekib qo'ygan yo jo'xori ekib qo'yadi parkni ichida ketasiz bu yoqda archa daraxt chiroyli велодорожка u jo'xorini kim shaxsiysh e, e, kimdir e, e. E, e. urib ketadi ну nima no, deydi boshqa narsa qilish mumkin emas qilish kerak emas ya'ni a -a. siz boshqa narsa ekishga haqqingiz ham yo'q beton qilib parkovka qilishga haqqiz ham yo'q boshqa <mock> narsa ham chunki nima qiladi jo'xor ekan uh -huh. yo biday ekib qo'yadi ya'ni bu anaqa emasda u обязательно daraxtu jo'xorizdan yesam maylimi tura hech uh -huh. kim anaqa qilmaydi klubnikalari ko'chada turadi sizni naingizga ishonamiz haqiqatizga deb no, yashnikcha qo'yib qo'yadi klubnika kartoshka qovoqni chiqarib qo'yadi hmm. pu tashlaysizda olib ketaverasiz hmm. hech kim o'tirib sotmaydi ma yak, man aytgancha ma yaqindamana mana shu sotuvchisiz hmm. narsani sotish praktikasi borku tajribasi yaqinda o'zimizda impakt biznes centerda habdi ko'rib qoldim rostdan ham shkob turibdi mahsulotlar hmm. mundoq korobkacha qilib qo'ygan o'zinglar olinglar tashlab ketasizlar deb qo'yganda birinchi marta ko'rdim toshkentda bunaqa narsa bor ekan ishonchga ana qilingan qurilganda ishonchda asoslangan mana shunday kvartiramda shunday tushsam shunday tushgansam ana bor ali gazeta sotadigan quticha biru yigirma bir yevro kunlik gazeta tagisida aytdim bir yarim yevro shanba kunligi shanba kunligi bir yarim yevro haliroq chiqsa kerak shanba kuni hech olmaganman ну man ham har kuni olmayman katta gapirmay ну haftaga bir yo ikki olaman qoldirib hmm. hmm. ketasiz olib <KivolILARumen> uh, <usū> ketasiz gazetanina uh -huh. tashlaysiz bir yevro birov yigirma yevro tashlaysiz endi masalan bir xil payt yoningizda yigirma chiqmaydiku ikki tashlaysizda keyingi safar bir tashlaysiz ya'ni bu sizni vijdoningiz bilan bog'liq narsada u sizni hech kim kontrol qilmaydi hozir masalan bir tashlasangizda yigirma mi yo'q vijdoningiz qiyn bir tashlaysiz keyingi safar kelasizku keyingi safar ikki tashlab keting Uh, man mana shunaqa uh, jamoat kommunikatsiyasini ajoyib uh, keysini tbilisida ko'rib keldim o'tgan hafta um, tbilisini o'rtasida shunda markazida no, shkof turibdi uh, kamod usti kitoblar bilan qo'yilibdi ustida kitoblar ichida kitoblar shundoq ochib turibdi odamlar keladi xohlagan kitobini oladi kimdir xohlasa xohlagan kitobini qoldirib ketadi mana shunaqa точка обмен bi narsani aytayinmi hmm. qozog'iston <gazachstan> kinoteatrli to'g'risi hozir shu narsani ko'rdim yo'g'e <laughs> o'zbek Uz, nefti gaz ofisi bor ekanku o'sha hmm. shunday manimcha o'shalar qilib qo'yishgan kitobni iltimos o'qiganingizdan keyin qaytarib joyiga qo'ying o'qishga ham qolganlargasimkon man rasm tushiraman dedim kimdir telefon qilib qoldi anaqa hmm. o'tib ketdim u rasm tushib mana qo'ymoqchi edim chuterga o'tib ketdim bu narsa bizada oldindan bir harakat qilishgandi oldindan bir boruvdi ikch yil oldin ko'rgundim bo'sh turardi u <laughs> <laughs> bu aytaymi ishonchga anaqa borda bizada bilasizmi bir naql bor kitob o'g'risi o'g'ri emas deydiku shuning e, uchun bizaga o'sha naqlga amal qilsa kerak endi ishonchga hosil bo'lgan bu narsalarda bular bitta qiziq faktor mana e, lazza aka o'zi butun biznes bizada ishonchda qurilganda haligi masalan o'n millionlik qanaqadir moshinani sotib olasiz mashinkani stiralniy mashinkani sotib olasizda shundoq pulini yuborasiz u sizga hech qanaqa hujjat hech nima mi, yubormaydi ha aka chiqarib yuboring deb bo'ldi bo'ldi chiqaroramiz deb umuman o'zi ishonmagan qanaqadir oz shoperga berib yuborib o'sha shoper sizga indamasdan olib kelib beradi o'sha narsani полный ishonchda asoslangan biznes lekin mana bunaqa narsani ishonch asosida amalga oshirish qiyin negadir bizada man uh, sizga bitta narsani aytaymi qo'pol uh, qilib aytganda bizada bor narsalar borku urbanistikaga burib aytadigan bo'lsak bizada bor narsani yoki bo'lgan narsa deylik bo'lgan narsani ular hozir qaytadan kashf qilyapti bu qo'shnichilik prinsiplari kalit qoldirib ketish yo u boshqa narsa u mayli o'z yo'lida kalit qol ya'ni nima urbanistikani asosi nima deydi o'sha jeyn jakbs aytadi ana sani qo'shningni bolasini san qo'shni bolasini tanishing kerak deydi san qo'shnisan sani bolangni qo'shning tanishi kerak не только sani padezdingi to'g'ridagi odam nar yoqdagi domdagi odam ham tanishi kerak a buning uchun nima qilish kerak umumiy yig'iladigan yig'in joy bo'lishi kerak oldin nima bo'lgan bunaqa joylar o'zimizda toshkentda hamma domlarni orasida guzar bo'lgan guzarda to'y qilishgan mm. guzarda osh qilishgan hozir u guzarlarda faqat yo mashina parkovka bo'lgan yo bratlar choyxona qilib o'tiradi yoki qorovolga kimgadir joy qilib berishgan qolgan bo'lsa a bu o'sha qo'shni bular jeyn jeks oltmish birinchi yilda yozgan deylik bu narsani hozir cha masalan mani professorim mana betta prezentatsiya qilganimizda proyekt qilib nima dedi bilasizmi qo'shnichilik prinsiplarini qilmaysanmi e man aytdim qaysi ma'noda desam bu Uh, kafe bu bizne bu biznes odami bunoni odami bu binoni odami qandaydir bir joyga yig'ilish kerak qandaydir bir biri bilan kesishish kerak shunaqa galadid o'zimizda guzar u yangilik emasda biza uchun chiqib endi tugatib qo'yiy mana qarang ya'ni nima uchun asosiy fikr nimada xavfsiz hudud hosil bo'ladida sizda siz bolalarni taniysizmi ko'chani ko'chada kimdir begona kirsa sizni kimdir hozirgi kunda juda bir aktual tema bo'lib qoldiku ki, kimdir bolangizga tegajonlik yoki kimgadir tegajonlik qilsa siz aytasiz ey san kimsan deydi mm -hmm. san kimni bolasisan deydi mm -hmm. endi bizlada de ko'pincha chegaradan chiqib yormaslik kerak endi momalarimiz turib gazn beradikuvra uh, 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 avrat qo, avrat qo'rqitchisi bo'lib ketish ki kerak emas qo'pol qilib aytganda lekin bolaga kelganda endi yoshi kattalar o'zini ishini biladi o'n sakkizdan yuqorisi bolani himoya qilishigizda nima uchun deydi o'sha de, glazer yozadi nima uchun deydi de, uh, braziliyani favellalari bilan deydi de, braziliyani favellalarida deydi de, anai ko'p deydi преступнос uh, jinoyatchilik uh, ok jinoyatchilik ko'p deydi lekin deydi de, hindistonni favellarda deydi jinoyatchilik de, yo'q deydi chunki u o'zini mehnatini qilayotgan paytda qo'shni bolasini taniydiyi ular o'zini hududini o'zini odamini biladi braziliyada bu narsa yo'q deydi ya'ni bu madaniyatdan kelib chiqadida ko'proq manimcha shunaqa bo'lsa kerak endi u yoqda tushuntirib bergan n butun boshli kitob yozgan aytmoqchimanki siz agar qo'shningizni tanisangiz o' автоматический xavfsiz hudud paydo bo'ladi mm -hmm. bizada bor o'sha guzar mahalla o'sha mahallada osh qilish mahallada anaqa qilish bu a, o'sha biza eski qadriyatlarimiz o'ziga xos hozirgi kunda urbanistikani tendensiyalariga ham to'g'ri kela kerak bo'lsa nd hammasini aytolmaymiz chunki bizada bir bo'lmagan qadriyatlarimiz ham ko'p ну bor yaxshilari ham amerika ochish kerak emas demoqchiman adashmasam iskandar ksoliyev bilan shu narsani suhbat qilguvdik mana неbоsкреб nima bo'ladi o'zbekchada osmonopaila <laughs> <blama>. osmon opar buni bilaman <laughs> <laughs> osmon opa ев qian telegramda yozganda osmon opar binolar ko'payishi bilan uh, mana bunaqa narsa bo'lar ekan birinchidan shu qo'shnichilik uh, yo'qoladi prinsipi yo'qoladi yo, va undan tashqari aytib beruvdilar mana nebas osmon osmonopar binolar ko'payayotgan joyda uh, jinoyatchilik ham ko'payadi deb aytib beruvdilar chunki odamlar mana shu osmon opar binolarda yashashadi uh, puli bor odamlar yoki masalan o'rta klassdagi odamlar haligi mana shu shaharni stressidan charchaydida chetga chiqib ketishni boshlaydi bir birini tanimaydi hech kim chetga chiqib ketadimi puli bor odamlar yoki o'rta klassdagi odamlar puli kamroq klass ya'ni pastki qatlam pastki qatlam deyish noto'g'ri qanaqa deyiladi past pastki ijtimoiy qatlam manimcha shunaqa bo'ladi pastki ijtimoiy qatlam shunaqa desa bo'ladi ha faqat ular qoladi va masalan так juda ham тоleranтны gapirgim kelyapti че то hozir anaqa bo'lib ketyapti gapim qo'l hiqyapti qo'pol chiqyapti ha an de tushuntirib yurdim aytmoqchisizki ijtimoiy himoyaga himoyaga nima deydi ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi shunaqa bo'ladi ha ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qoladi aha boshidan aytaman bu narsani manimcha shuni aytsa bo'lsa kerak xullas osmonopar binolar ko'paygan joyda puli bor odamlar yoki o'rta klass mana shu shahar stressdan charchab agarda imkoniyati bor bo'lsa chetga chiqib ketishadi ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlam aholi qoladi u yerda va ana o'sha yerda jinoyatchilar ham paydo bo'lishni boshlaydi va shu deb bular ko'chib ketdi bular noiloj qoldi там o'g'irlik bor kriminal bor mana shu narsa keyin getoga aylan mana shu joy keyin gettoga aylanishni boshlaydi bizada hozir shunaqa tendensiya ketyaptimi demak mani toshkentda bu juda to'g'ri fikr bo'lgan qaysi ma'noda man qo'llab quvvatlayman o'sha элитный жилой kompleks quryaptiku bu xuddi bir o'shani boshqacha bir talqini элитный жилой kompleksga faqat boylar yashaydi boshqa bir hududga arzonroq hududga qurbi yetgan odam puli yetgan odam boradi endi kredit qiladi boshqa qiladi o'ziga xos расслоение обществ paydo bo'ladi ya'ni qatlam ajralish qatlam o'sha ijtimoiy qatlamlarga ajralish hosil bo'lib qoladida bu yoqda boylar bu yoqda sal ijtimoiy himoyaga kambag'allar deylik nima deydi kambag'al ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi hosil bo'lib qoladi bu urbanistikani eng katta muammosi masalan transportda ham transport haqida gaplashaylik yoki transport haqida biz urbanist toshkentda ko'p gapirladiku masalan proбkа pробка uni qilishimiz kerak ur... toshkentda transportdan tashqari ham yetarli muammolarimiz yetarlicha ekan shuni aytmoqchimanki o'zidan o'zi eлitniy komplekslarni qurilishi uh, yoki nima uchun yevropada uh, mana munshin shahrida uh, siz binoni ichida faqat uh, boylar yashamaydi u yoqda shaharda talabi bor o'ttiz qirq yigirma foiz developerdan sotib oladi и tarqatadi keyin to'g'riroq sot olmaydi ularga talab qo'yadida uh, talab qo'yadi talab qo'ygandan keyin u yoqda ro'yxati bor ularni uh, ijtimoiy qatlamga yoki o'zi u обяzatelно anaqa bo'lishi kerak emas adashmasam yiliga yuz mingdan kam bo'lishi kerak topaman yiliga yuz ming topish germaniyada juda zo'r pul bu sakson ming to'qson ming ham zo'r pul lekin o'shandan past bo'lsa u farqi yo'q u faqat anavi bo'lib nima deydi faqat ijtimoiy himoyaga muhtoj yo kambag'al emas средний kкlаss средний класs nima deydi topshirsa bo'ladi u narsaga o'rta klass klas aholi topshiradi normal holat juda yam boy bo'lib ketmaydida ya'ni ya'ni o'sha yerda ular aytadi mana bu qismini sen to'laysan deydi qolgan qismini subsidiya shahar subsidiya qilib beradi ya'ni o'shani hisobidan shaharda o'sha bitta kvartalda bitta kompleks deylik bizda kompleks deydi ularda kvartal deydi kvartalda anaqa hosil bo'ladi student ham bo'ladi oddiy aholi ham bo'ladi boyvachcha ham bo'ladi ya'ni o'sha yerda ularda muammo bo'lganda aslida ularda shu narsada duch kelganda bular adashmasam saksoninchi yillarmi to'qsoninchi yillarmi bir massoviy qochoqlar kelishni boshlaganda ular bir joyga saqlagan noyparlah degan joy bor uhund adashmasam noypar o'sha taraflarda saqlashgan vaqti kelib o'sha joyda kriminalni o'chog' bo'lib qolgan keyin to'xtadigan biz hammasini nima deydi noto'g'ri qilgan ekanmiz deb bular qaytadan ishlab chiqqan shu sistemani o'shandan keyin oky hozirgi kunda bular talab qo'yadi qurmoqchimisan marhamat qilib mana buncha qismini manga berasan manga berasan degani mm -hmm. u tortib olmaydi hamma kompensatsiya pulini hammasi nima deydi riночный стоимость deydiku de, bo, bozor iqtisodi narx navosi bilan qiladi hammasini u ya'ni shahar o'z bo'yniga oladida bu narsani mm -hmm. bizar unaqa qilolmaymiz shaharimiz nima deydi o'zbekiston unaqa boy emas shuning uchun nima qilishimiz kerak shahar talab qo'yishimiz kerakda mana bu rejalashtir o'sha shaharlarni rejalashtirish city planning shaharlarni rejalashtiradigan odamlar e, sovet deydi bizada bizada ham bor shahar arxitektura kengashi bor o'sha yerda o'tkaziladi bu narsalar bizada ham um bu bizada hamma sistema bunday olib qarasangiz hammasi bor faqat to'g'ri yo'lga ishlatishimiz kerak kengashini himoya qilayotganda o'shani ichida bir xonaligi ham hozir bizada bir xonali qurilmaydi bir xonali uy faqat ijtimoiy uylarga quriladi mana sergelida davlat tomonidan qurilgan uylarda faqat o'shalarda bir xonali ikki xonali kichkina kvartirali kichkina kvadraturali uylar quriladi aslida элитный элитный deyilayotgan жк ham жилой komplekslarda ham kichkina kvartirali xonalar bo'lishi kerak man oddiy studentman eni studentga bermasligi mumkin oddiy endi institutni tugatib endi ishga yoki yosh oila endi endi oyoqqa turadigan odamlar ham o'sha joydan olishga imkoni bo'lishi kerak o'shanda jamiyatda o'sha joyida qanaqadir ijtimoiy qatlamlarga bo'linib ketish hosil bo'lmaydida a bizada элитный kompleks qilib shlagбауm qo'yapmizda shunday chiqamiz shunday moshinaga o'tiramiz bolamizni moshinsh nima deydi tagiga itib qo'yamiz bog'chani maktabni eshigini tagiga tushiramiz ularni ham tushunaman chunki ko'cha xavfsiz emas пешком yooolmaydi bolasini nima qiladi ia qiladi olib <mah>. borib qo'yadi shunaqa qilib bir biridan kelib chiqaveradida muammolar u o'sha bir birini tanimaydi qo'shnisini tanimaydi и buyoqda boylar uh, bu yoqda kambag'allar keyin bu deydi kambag'al chiqadida buni deydi bu snob deydi buni bolasi deydi boyni bolasi deydi bu deydi kambag'al bola ya'ni u oddiy odamlar bolalarda ayb yo'qda agar bola bir birida har xil darajadagi odamlar bilan то daraja degan daraja emas imadeydi har xil qatlam bilan gaplashgandan keyin u o'z o'zidan tolerant bo'lib chiqadida u bola hozirdan ajratilishni boshlasa u bola tolerant bo'lmaydida ertaga to'g'ri aytamanmi demak hozir muammo shundaki mana masalan o'sha элитный жилой komplekslarda turar joy majmuasilar majmualarida yashaydigan odamlar shahar qanaqa ko'radi mana tochka a a nuqtasi yashaydigan joyi b nuqtasi bolasi o'qiydigan joyi orasida u chiqish mumkin emas mundoq boradi boradiav ham aytingda kafesi bor ui ha kafesi bor nuqta x там mundoq o'tib ketadi bir xilda va agarda masalan urbanizm fani orqali agarda mana shu nuqtalarni bog'lab turadigan yo'llarni ham xavfsiz xavfsiz ya'ni odamlar qatlamlarni aralashtirib mundoq qanaqadir birlashgan qanaqadir majmua qilib qo'yilsa shahar odamlar hukumat ana o'shanda nima deydi qasrdan qasrga ko'chgandek bo'lmaydida odam bemalol hamma yoqda shaharda bemalol yurishni boshlaydi hamma shaharda u faqat xavfsizlik deganimizda biza xavfsizlik nuqtai nazari faqat moshina urib ketishi emas xavfsizlik degani bu o'sha man aytganimdek kimdirga yomon qarashi hao'g'ri kisavur boshqa hammasi shuni ichidada biz xavfsiz deganda shuni nazarda tutishimiz kerak mana siz mana shu narsalarni tushuntirib berdingiz demak mani ko'zimda hozir qarang urbanist qiladigan ishi judayam ko'p sohalarga ta'sir qilar ekan birinchidan urbanist masalan مسلان... Ə, qanaqa binolar qurilishiga ta'sir ko'rsatsa masalan oynali oynasiz yozda mana shu konditsionerlardan chiqadigan chiqindilar kamayadi bu bir ya'ni ekologiyaga plyus bo'ladi bir agarda hukumat yordamida qatlamlar aralashsa ko'chalar zonalar xavfsiz bo'lishni boshlaydi ikki agarda urbanistikka quloq solib uh, betonli joylarni sekin sekin odamlarga moslashtirib eksperiment qilib sekin sekin beседкalarga aylantirishni boshlasa yashil zonalarga aylantirishni boshlasa uh, probkalar kamayadi moshinalar kamayadi va aylanishga joy paydo bo'ladi uch shahar um, iqtisodiyoti uh, ha va undan tashqari agarda yana bir marta quloq solib agarda shahar quradiganlar uh, har xil nima deydi odamlar yurishiga qulayliklarni yasab bersa har xil tochkalar paydo bo'lishi iqtisodiy tochkalar paydo bo'lishni boshlaydi va iqtisodiyot endi ko'proq aylanib ketadi bu to'g'ri buni cheksiz davom cheksiz emas buni juda ko'p davom ettirsa bo'ladi aslida juda ko'p ijtimoiy iqtisodiy juda juda bir anaqalar ko'pda lekin to'g'ri asosiy bizada kerak bo'lgan narsalar hozircha shuda bu biza keyin o'ylashni boshlaymiz boyagi нажравши житель amsterdama bo'lamizda masalan o'zidan o'zi nima deydi ha bo'ldi endi biza velosiped дорожкаi yo'lagimiz bor hamma narsamiz bor endi nimani o'ylaymiz desa endi o'rtoqlar belopaвк yerni tagidan uchinchi bu nima deydi amsterdamga kelayotgan asosiy bosh vokzaliga bosh vokzaliga keladigan velosipedistlarni biza yerni tagida uchinchi nima no, deydi podvalda pad e, veloparkovka qilishimiz kerak di velosipeddan tushib u to'g'ri vokzali ichiga chiqishi kerakda poyezdga u u u, u o, amsterdam shunaqa qilyaptida <laughs> anaqa shampaign problems deyiladi shampanskiy <laughs> muammolar <laughs> u nima deydi u o'sha amsterdamliknar o'zidan ketgan qo'pol nima deydi qo'shtiroqichda o'zidan ketgan amsterdamlikni muammosida ko'prik qurayotganda deydi san deydi yo'q deydi san ko'prikni deydi san betondan qurmaysan deydi aholisi aytadi taxtadan qurasan deydi taxtadan ko'prik qurasan deydi и deydi bu velo velo ko'prik bo'ladi deydi и peшехоdniй ko'prik bo'ladi moshina uchun emas deydi u u bizani masalan agar siz aytgan asosiy muammolarimizni hal qila olsak keyin biza chiqib aytamizda o'rtoqlar endi qani endi hazil hazilu bu да to'g'ri to'g'ri mana shunaqa rivojlangan qaysi shaharda adashmasam aqshda qaysidir shaharda mana shu demak infrastrukturasi joyiga qo'yilgan shekilli ular nima qilishni boshlashdi ular yo'l ham qurmayapti haligi qaysidir yashil zona ham qilmayapti ular shu darajaga yetib borishdiki infrastrukturasi demak shunchalik yaxshiki elektrokarli uchun elektrokarli yurayotgan paytida zaryad olishi uchun yo'llarni tagiga har xil platformalarni o'rnatishni boshlashdi ya'ni elektromobil tagida ham batareya turadi o'sha magnitni qabul qiladigan batareya turadi va yo'llarda ham mana shunaqa anaqa zaryad berib turadigan narsa teoriya bu hozircha shunga kichkina bo'lak qurib qo'yishdi qayertadir ko'rdim ha mumkin endi bunday narsada bular mana shu narsaga erishish uchun to'qsoninchi yildan to'qson beshinchi yildan izlanishni boshlaganda to'g'ri u ham to'g'ri masalan boston dinamiksni hamma ko'radiku robotlarni masalan bilasizmi sakson uchinchi yildan boshlashgan bular osinada xuddi shunday narsada odam deydi deydi mashina odamlarni deydi egallab olarkan o'rtoqlar u saksoninchi yillardan beri takomillashib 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 kelayotgan narsada u mayli bu narsa eng alamlisi ham shunda bilasizmi nimada biza yangilik yaratishimiz kerak emasda bizada hamma narsa bor masalan viion zero degan shvetsiyanii bor proyekti bor yo'llarda o'lim soni nolga avariya holatini nolga yetkazish uni eng man eng yoqtirmagan narsam qaysidir shahardan nimadirni ko'chirish bu ishlamaydi bu shahar bilan shahar solishtirish kerak emas shahardan nimadir shahardan mana bu qismini olib bunga ko'chirish kerak emas u ishlamaydigan narsa chunki man pand deganmanda bir ikki marta prezentatsiya qilib shuning uchun keyin o'zim o'rganishni boshlaganimda yaxshi kitob bor ruschasi ham bor open city richard richardsenet o'shani chiqarib chib chiqarsanglar nima deydi ruschasi ham bor inglizchasi ham bor manimcha hozir ham inglizcha o'qiydi o'shanda zo'r amsterdamdagi holatlarni keltiradida o'sha ya'ni odamlar yoshi kattalar u yoqda ko'p farzandi farzand bo'lmasligin boshqa bo'lishi mumkinku qo'shnini bolasini himoya qiladida qo'shnini bolasi bilan o'sha yerda bir shunday hudud hosil qiladi ular avlodlar uchrashuvi o'sha yerda hosil bo'ladida ya'ni shunaqa bir hudud hosil qilasiz avlodlar uchrashuvi o'sha yerda avlodlar avlodlar uchrashadi aytasiz yaxshi lekin biza uni xuddi shunday o'sha parkni olib kelib buoa qilishimiz kerak emas chunki bizada nimamiz bor bizani bobolarimiz onalarimiz nevarasiga shundan shundayham qaraydi masalanda to'g'ri toshkentda yoki musofirchilikda yashab yurgan bo nima qilishimiz mumkin biza o'sha shunday bir hududlar hosil qilishimiz mumkin lekin biz o'sha o'zimizni analarimizdan kelib chiqib shu ishni qilishimiz kerakda ko'chirib bo'lmaydi lekin biza uni nima deydi bir misol sifatida o'rganishimiz mumkin o'sha vision zeroni ham juda katta kitob n hammasni o'qib chimaganman o'zim kerakligini o'qiganman lekin qachondir hammasini o'qib chiqish kerak uni ayniqsa bizani o'zbekiston sharoitida bu juda kerakli narsa o'sha yo'llarni nasida bu yo'llarni xavfsizligida yo'llarda xavfsizlik xavfsiz tashkil qilish o'shani faqat qolgan davlatlar ham ishlatadi shuni amerika ham ishlatadi gollandiya ham o'sha eng mashhur niderlandiya ham <laughs> o'sha izeoi qo'llaydi <laughs> ya'ni bizla e, o'ziga moslab o'zini o'rganib o'zi analizlarn tadqiqotlar u yoqda faqat mana buni mana bunday chizishing kerak mana bu yerda mana bu o'tish kerak degani o'q bu instruksiya emas u instruksiya emas ha yaxshi gap instruksiya emas u u nima uchun shu shu ishni qilish kerakligi nimadan kelib chiqqanligi nima qanday ishlayotgan mantiq tushuntiradigan kitob ishlayotganligini asoslab beradigan kitob endi shunga o'xshagan kitoblar o'sha nima deydi bizada barselonani yaxshi ko'rishadiku solishtirishdi hmm. telegram kanalimda hmm. ham yozdimku o'rtoqlar toshkent barselona Bar emas hmm. biza ham barselonadey bo'lgimiz keladi lekin bizani deb bloklarimiz yo'q xohlasak hmm. ham bo'lolmaymiz shuning uchun um, mana shu yerda haldan beri bitta savol bergim keladi hozir <laughs> um, mana chet elda bor narsani bizaga olib kelish xato deyapsiz lekin mayda narsa bo'lsachi ha ko'chirish lekin mayda narsa bo'lsachi uh, masalan yevropa shaharlarida gruziyada uh, ham masalan uh -huh. uh, brushatka bor бручатка bilmaydiganlar uchun haligi uh, bo'lak Bule, bo'laklardan iborat yo'l nd oralari ajralib turilgan toshlardan uh -huh. iborat yo'l uh, moshina yurganda to'g'ri g'adir budir bo'lib yuradi uh, oyoq bilan yurganingizda ham seziladi bu narsa lekin bilishimcha bu narsa masalan issiq paytda yerni sovutib turgani yordam beradi orasi toshlarni orasi ochiq bo'lgani uchun havo kiradi yer bor u yerda to'g'rimi tuproq bor va shu deb mana shu toshlar ham sovib turadi ozgina va qishdaa qış, yozgi paytda anu... qishdaham to'g'ri aytyapsiz man to'g'irlabqisdaham jaobyordam berishini ayt yozda ya'ni yer qizib <gizu> yotmaydi qaynab yotmaydi va e, yurish imkoniyati bor piyoda yurishga imkoniyat paydo bo'ladi qiynalmasdan aqshda qishda i̇şte, yog'ingarchilik поглошение suvni o'ziga anaqa qiladi mm -hmm, suvni o'ziga tortib oladi suvni -su mm -hmm. nima uchun bizaga hamma joy toshib ketyapti ha bu как nima deydi полу дринажный систtemada ishlasganda oka bunday bitta narsaga kelishaylik man to'g'risi korrektiровka qilish niyatim yo'q edi bitta narsani aytib ketishim kerak drenaj deymiz biza hamma drenaj deydi mm -hmm. drenaj yerni tagidan chiqadigan suvni qochirish mm -hmm. bu voдооtвод endi bilmayman o'zbekchada nima bo'ldi oh, ah. <laughs> <Fiksatsa>. tushundimвс <laughs> фиксация yoq olib tashlasangiz <şah> <laughs> ham mayli просто uh, biza qachondir drenajni o'zimiz boshlaganmiz drenaj drenaj deb keyin man u yoqda ha tushunarli o'zimiz deganimda injenerlar boshlaganda bu gapni o'zi asli drenaj drenaj deb keyin o'zi bo'lmasa avtorojniyda o'qiganimizda o'rgatilgan drenaj sistema qanaqa bo'lishini buni olib tashlangiz ham bo'ladi ну сам fakt to'g'ri juda to'g'ri fikr to'g'ri fikr qaysi ma'noda nemis tilida ferziy gulung degan tushuncha bor hamma joyga aytib chiqyapman shu narsani ya'ni bu nima siz bino qurilayotganda Uh, masalan uh, turar joy kompleks quryapsiz uh -huh. yoki uh, magazin um, supermarket uh -huh. biznes цenter farqi yo'q sizga talab qo'yadi ya'ni qanchadir qanchadir qismini suv yer holati yo niaa bo'lishi um, kerak uh -huh. л turpoq holati bo'lishi kerak yo grunt holati bo'lishi kerak suv tortib ketishi uh -huh. uh, kerak ferii degani o'sha joyni полностью beton qilib tashlaydida biz o'sha uh -huh. beton qilish qancha protsent bo'lishligini ko'rsatadi mm -hmm. siz masalan qurilish maydoningiz bor binoni o'rni bor gabariti to'g'rimi o'nga sakkiz yigirmaga o'n olti undan tashqari atrofini anaqa qilasiz beton qilasiz moshina kiradigan joy qilasiz bosh o'shandan tashqari deydi qanchadir qismi deydi qolishi kerak shu mm -hmm. betonlanmagan yoki asfaltlanmagan bo'lib qolishi kerak o'sha suvni tortish uchun mm -hmm. havoni mm harorati -hmm. oshib ketmasligi uchun ular nima qiladi juda zo'r nima deydi замечание bo'ldi juda yaxshi bir fikr berdingiz o'sha birinchidan brushatka ikkinchidan maxsus plitkalar bor orasi ochiq bilasizmi qayerda bor toshkentda kfcga borsangiz repenster oldiga moshina kiradigan joyi bor ana shu yerda shunaqa qilingan hozir bilmayman qanaqa qilingan hozir bilmayman bormi yo'qmi ikki yil oldin boredi man ko'rib hayron qolganmanda mana mana shu ham o'sha boynakini oldini oladi o'sha unanga kirmaydi bu siz бруатк baki asfalt qismiga kirmaydi bu o'sha mumkin bo'lgan qismiga kiradi uh, nega shu narsani qo'llashmaydi bizada ko'p joylarda qimmatmi e yoki qilish qiyinmi yo'q uh в -huh. принsipe qilsa bo'ladi endi bрушатка qiyin бруатка qimmat lekin o'sha plitka plitka u plitkani manimcha ishlab chiqarish manimcha sal qiyin bo'lsa kerak bizda talab yo'qda qisqasi hmm. man sizga boshqacha aytaman bizda talab yo'q talab bo'lmagandan keyin siz endi tasavvur qiling en man aytdim sohani odamiman dedimku sizga o'n milliardga pul berishdi nimadir qurishga siz hisoblab chiqsangiz тутельку в тутельку deydiku to'g'ri kelyapti uchma uch kelyapti u plitka qimmat turadi masalan siz nima qilasiz nima qilasiz boshingizni og'ritib to'g'rimi man quruvchini ayblamaymanda chunki quruvchi aytadi proyektingda yo'qmi yo'q jo. uh, talab yo'qmi jo. yo'q pulim ortiqcha oshib toshmayaptimi e hamma o'zi qurish biznes nimadan iborat biznes foyda qilishdan iborat u foydasini ko'radi eng nima deydi qanday detsam altruist bo'lishdan qat'iy nazar uh, yo'q tushunarli u uh, nima deydi biznes bu talab bo'lmagandan keyin qilmaydida aytmoqchi bo'lganim haligi biznesmenlardan biznesmenlarga taalluqli bo'lmagan joylarchi masalan yer там yo'llarni buzishadiku bir xilda trubalarni to'g'ilash uchun o'shandan keyin masalan брусчатка qilib yuborish imkoniyati bor bo'lsayo' yo'q bo'ladi bo'ladi yo'q zo'r ideya man buni hammaga targ'ib ham qilib yuribman bu juda yaxshi fikr juda zo'r ideya zo'r g'oya g'oyamanga qolsa man qo'shish kerak bu narsani shnk shaharsozlik normalari va qoidalari shenkga <Tribbs> qo'shishimiz kerak shenkada конкретно aniq bir joy bo'lishi kerak aytish kerak hozir shenka yangi shenka bo'yicha bular umumiy <das> qurilish maydoni umumiy foydali maydon degan tushunchalar kiritildida yo'q edi oldin hozir kiritildi o'sha yangi kiritiladigan narsaga binolar oraliq masofasi u judayam nima deydi sohaga anai kirib <tribbs> ketamiz o'sha narsalar kiritildi <tribbs> o'sha joyga shu narsani ham kiritib ketsa bo'lardi masalan manha qurilish maydonining nechadir protsenti qanchadir protsent foizi betonlashtirish kerak emas yoki ochiq holda qolishi kerak degan ma'noda kirib ketsa ham bo'lardi bundan tashqari out of topic hozir mana mana shu mavzuga kirib yana kirishib ketishimizdan oldin chanki gapirdikku o'shanda bitta fakt aytib bermoqchi edim ulgurmadim aytgani bizada amudaryodegan разрabотка qiladigan sentr bor hop aka azizbek aka marahimov mehmon bo'lganlar sigma o'sha yerda ishlaydilar asoschilardan birilar ular nima qilishadi meteostansiya ishlab chiqarishadida meteostansiyalar haligi ular o'rnatgan joyda mana shu metiostansiyalar bir necha kilometr atrofdagi ob havoni bilib beradi chang darajasini bilib beradi va yerni tagidagi namlikni bilib beradida xullas полный analiz qilib butunlay analiz qilib beradi atrofdagi anaqani va ular qanaqa bitta qiziq faktga uchrab qolishdi shaharda mana shu metio stansiyani o'rnatishganda qarashsa Uh, kunduzi moshinalar yurgan paytda moshinalar ko'p paytda chang darajasi past kechki paytda moshinalar kamaygan paytda chang darajasi ko'payib ketadi uh, nega bilasizmi tushaidi qaytib <laughs> ha chunki mana meteo stansiyani bo'yi mana mana uh, bundoq bo'lsa chang undan baland ko'tarilib ketar ekanda chang ko'tarilgan paytda moshinalar ko'p yurgan paytda keyin kechki payt tushar ekan mana shu biz yurgan darajagacha va shu payt biza o'ylab yuramiz haligi kechki payt odamlar yugurib yuradi ha <laughs> toza havo kechki payt toza havo odamlar shu payt yugurib yuradi aslida holat mana shunaqa ekan bu bu juda zo'r narsa ekan to'g'risi ko'rmagan ekanman sizlarni padkast ko'p sonini ko'rganman buni ko'rmagan ekanman juda zo'r narsa man aytdimku urbanistikada har qanday informatsiya bu qiziq informatsiya kerakli informatsiya mana siz aytdingiz hozir buni man o'ylayman aha kechga yaqin shunaqa bo'ladimi man nima qilishim mumkin man nima qilishim mumkin shu narsani oldini olish uchun man shu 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 uchun aytib berdimda hmm. urbanistika hmm. yordamida buni qanaqa qilib yonini yani, olish mumkin yo'q endi hozir man hozir ha c bo'lmasa a fikrlash uchun oziqa fikrlash uchun oziqa nima qilishimiz mumkin yana o'sha gap birinchi changni birinchi o'rinda changni chiqarishni kamaytirishimiz kerakda shu haqida o'ylashimiz kerak chang nima uchun o'sha tepada chiqadi moshinani yurgan hisobidan to'g'rimi biza changli hududda bizada changli hudud bo'lgandan keyin moshina u ko'targandan keyin qanchadir ko'p chang ko'taradi yana qaytadan tushiradi ya'ni значит biza changni nima deydi oldini ololmasak changni ko'tarmasligimiz kerakda qo'pol qilib aytganda ya'ni changni ko'tarmaslik uchun moshina kamroq yurish kerak moshina yurgani hisobidan ko'tarilsa kerak edi analiz shunaqa beryaptimi ishqilib masalanda endi man bilmayman detalni moshina yurgani hisobidan ko'tarilgan degan bo'lsa unda moshina kam yurishi kerak ну да moshina kam yurishi kerakmi moshina kam endi anaia nima deydi oldini ol nima deydi uuni bilan kurashmasdan запрет qo'yib qo'yadiku shunaqa bo'lishi kerak emas aslida ну boy aytgan aytib o'tganimdek strategiyani ishlab chiqib sekin etapma etap etap etab endi keyingisi gumbaz quramiz unani ustiga shishali shaharni ustigada keyin vitichka qo'yamiz mana shaharsozlik okay shaharsozlikni davom ettadigan bo'lsak ko'chirish ko'chirishgandi yomon ko'raman dedingiz yo'q yomon ko'raman okay yomon ko'raman endi yomon ko'rib noto'g'ri gapir qanday desam so'z noto'g'ri manimcha подора qildim и e, не привтствуется окей okay. uh -huh. ya'ni не приветствуется nima deyiladi o'zbekchada qo'llab quvvatlamaydi qo'llab quvvatlmaydi qo'llab quvvatlamayman mana shu so'z yaxshi yomon ko'raman degandan ko'ra shu lekin mana bermoqchi bo'lgan savolim germaniyada yashadingiz germaniya shaharsozligidan o'zbekistonga baribir mana shu namuna sifatida qanaqadir tajribalarni olsak bo'ladimi yondashuv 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 masalan yondashuvini olsak bo'ladi bo'ladi uh -huh. ya'ni birinchi aytmoqchi bo'lgan boshida gapirdik informatsiyani urbanistlar informatsiya bilan shug'ullanadi degan biz birinchi o'rinda informatsiya bazasini yaratishimiz kerak mm -hmm. shaharlarimiz haqida shaharlarimiz mm -hmm. haqida informatsiya bazasini yaratishimiz kerak o'sha gis deydi e, geo information system o'shani ichida hamma danniylarimiz bo'lishi e, kerak hududlarimiz zonaga shahar e, zonalarga bo'lingan bo'lishi kerak bu bo'lsa ham kerak lekin ochiq dostupda yo'q qayerda nima bo'lishini biz oldindan strategik jihatdan e, kelajakda shahar qanaqa rivojlanishini strategiyasini ishlab chiqishimiz kerak qaysi tarafga qarab rivojlanamiz kelajakda abu sahiy o'rikzor bozorlarimizni orqasidan kun ko'ramizmi yoki aytishniklarga sharoit qilib nima deydi parklar qurib it parklar qurib rivojlanamizmi n yan bitta narsa bur ayti park qurganingiz bilan aytish u ikkinchi masala u endi alohida hateada aytmoqchimanki o'shani ularda hamma o'sha biz informatsiyani bog'lash yig'ishimiz kerak man sizga aytaman hozir o'zimizni yani nima uchun mm -hmm. mm -hmm. man katta qo'rg'on shahrini olganimni bilasizmi intervyu bo'lgan institutga kirishimdan oldin ikkita professor intervyu qilgan kelajakda o'sha ikkita professor mani professorlarim bo'lgan mm -hmm. dars berishgan и bittasini qo'lida himoya qildim e, maqsadin nima deganda de, man o'sha nemetкий uh, germaniya g'arb o'sha uh, g'arb mamlakatlarini tajribasini o'zbekistonda qo'llamoqchiman deganman olib keldi e, boshladim ma'lumot yo'q mm -hmm. birinchi o'rinda bilasizmi qanaqa ma'lumot yo'q shaharlarni transr o'sha shaharni qanaqa qilib kartada transformatsiyasi rivojlanishi yo'q mm -hmm. man e, google mapsdan yoe open street mepdan shunaqa portal bor open street mepdan e, nemislar o'n besh minutda oladigan informatsiyani man ikki hafta vaqtimni ajratganman chunki street opam chizib chiqqanmanda keyin uni boshqa programmaga o'tkazib chizganman ya'ni o'n besh minut vaqti oladigan <laughs> narsaga man ikki haftadan ziyod vaqt ajratganman bu man o'zimni круtoy demoqchi emasman informatsiya yo'q man qani bajonidil man uni o'n besh minutda ko'chirib olardim man bilasizmi eng qizig'i o'sha informatsiya yo'qligi uchun boshqa tip t deydiku o'shalarni qidirib topolmadim bo'lmasa man bajonadiar o'sha narsani qilardim kartamiz masalan o'sha shaharni rivojlanish kartasi yo'q transformatsiya qanday bo'lgan bir ming to'qqizinchi yil qanaqa bo'lgan bir ming to'qqiz yuz elliknchi yilqaa bilasizmi qayerdan topdim kartani qay saksoninchi bir ming to'qqiz yuz yetmish ikkinchi yil kartasini iли bir ming to'qqiz y saksoninchi yillarni kartasini texas universitetini qanaqadir geografiya universitetini bir balosidan topdim bitta rasmini topdimda keyin uni mashtabiроvat qildim chizib chiqdimda keyin uni masshtabga qo'ydi ya'ni bizani xaritamizni ularda texas universitetida topdingiz ularda nima qilgan kim bu aytaymi hmm. mani taxminimda bu bua mm -hmm. yani bilmayman oldin katta qo'rg'onda e, katta harbiy kuch bo'lgan mm. daje yadro quroli ham mm. bo'lgan deyishadi uni bilmayman man mm. sir bo'lsa kerak shaharliklar e, shunaqa deydi amerikaniklar shuning uchun saqlab qo'ygan mm. bo'lishi mumkin hozir -hmm. ochiq dostupga chiqqan mm. aytmoqchimanki siz bitta informatsiyani mana yana bir marta aytaman man shaharni shaharni aholi zichligiga nisbatini topishim kerakda qayerda aholi zichroq joylashganki man o'shanga qarab man shaharni rivojlanishini ko'ra olishim kerakda masalan shaharni chetida unday kartada ko'rsangiz bilasiz ikki nima deydi uchastka deydiku bizda hovlilarda o'rta qismida domla joylashgan to'g'rimi uni man bilaman ko'zimni vizualni ko'rib turbman man aytolmayman mana mana ay ma, bu ma ma ko'rganim uchun mana shunaqa bo'ldi deb aytolmaymanda bu man u ish emasda mm -hmm. nima qilaman man uh, nasani na, uh, uh, shunaqa uh, na uh, uh, bir proyektlari bor ai o'lchaydi agar bilsangiz toshkent shahrini issiqlik kartasini ko'rganman ko'rganman xuddi shunga o'xshagan yana boshqa la bir kartanimalar bor sputniklar ishlaydi E, night nightlight emission deydi o'sha e, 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 yorug'likni de, e, chaqnashini hisobidan sputnik har yil o'tganda hisoblaydida qancha e, sizda e, aholi e, zichligini ko'rsatib beradi shaharda siz mm -hmm. uni zakaz qilasiz mm -hmm. sizga u e, скачать qilib beradi mm -hmm. uning uchun man bir to'rtta programmani o'rganishimga to'g'ri keldi mm -hmm. e, programma emas qanday qilib o'sha sra qilb qolishim kerak keyin o'sha kartani yasadim mm -hmm. keyin mn ha mana bu joyda dedim значит dedim zichlik bor ekan man bular hamma narsani qilgan narsam bu hozir sizga maqtanish uchun yoki qilganim uchun emas qiyinchilik bor nemis studenti necha minutda topadi hammasini yarim soatda qiladi yarim soatda ya'ni uh, bieb, urbanist bemalol ishlashi uchun cheklov shuni aytmoqchisiz cheklov shuning uchun aytmoqchi bo'lganim informatsiya qilishimiz kerak informatsiya yaratishimiz kerak portal yaratishimiz kerak har bitta binomiz nechi etajliligini yozib chiqishimiz kerak kecha e man bolalar bilan gaplashgandim gaplashguvdim sohani bolalari bilan o'zimizni o'rtoqlar ukalar aka qilinyapti dedi hali anaga chiqmadi ну qilinyapti toshkentnikini qilishyaptida toshkentnikini qilishyapti a bizada boshqa shaharlar ham borku ularga qachon navbat keladi qachon navbat keladi endi har bitta informatsiyani misqollab qidirib topgan o'lchash masalan shunaqa alar bor google meps elementarniy google mapsda bizda uch d varianti yo'q google mepsda yoki -e, okay, google arsda -e, elementarniy uch d -e varianti yo'q -e Ha. xuddi dasturchilar <laughs> rivojlanishi <laughs> uchun ularga <laughs> hablar kerak bo'lgandek, yoki masalan serverlar kerak bo'lgandek, urbanistlarga shahar haqida ma'lumot kerak shaharni bir qanday bir ko'rinishga keltirish uchun ha u bo'lmasam bo'lmasam vaqtinglar va ilhominglar mana mana shu narsani yig'ishga ketib qoladi men nima uchun aytdim chet ellik kelib qilish qiyin urbanistni dedim ma'lumoti yo'q тем более ma'lumoti yo'q <g -zun> <g -zun> ularni ular e qo'rqib ketadida toshkentdan bir nimani topishi mumkin lekin yordam bergani man tavsiya qilaman shu narsani o'qib chiqinglar world bank groupni o'zbekistonni urbanizatsiyasi haqida shunaqa zo'r отчет chiqaramiz shunaqa bir anaqa qilgan nima deydi zo'r hisobot qilgan inglizchasi ham bor ruschasi ham bor kanalimda ham bor topsanglar bo'ladi u haqida man qisqacha yozgandimham mm shunday -hmm. uh, yozgan endi u uh, yoqda mazza qilib o'qiysiz qaysi ma'noda ular iqtisod uh, vazirligi adashmasam iqtisod vazirligi bilan birga qilishganda birga hamkorlikda qilishgan iqtisod vazirligi o'zidagi bor ma'lumot bilan bo'lishgan и ular man o'sha yerdan o'shani o'qiganimdan keyin shunaqa metodikalar borligini bilgan bilib keyin unga o'tganmanda mm, mm. ya'ni e, ilani ot e, ochsangiz world bank roo's hisobotini ochsangiz xudoga shukur yoki word bankka rahmat e, qo'rg'onni ham mm. qo'shishgan ekan shaharda qanaqadir e, ma'lumotlarini man ololdim mm. hamma ma'lumot yo'q qaysidir e, ma'lumotlarni yoqda u yoqda keyin ular metodologiyasini ko'rsatgan qaysi metodologiya bilan shu narsaga erishganligini masalan shu ma'lumotlarni topganda shu ma'lumotlarni topganda keyin qaysi metodologiyani qo'llagan holda ya'ni masalan iqtisodiy odam iqtisodiy faolligini rivojlanayotgan davlatlarni anaqa qilolmas ekan nima deydi o'ziga yarasha statistikasini qilolmas ekan qimmatn ekanda bu juda bir qimmat narsa ekan jarayon ekan shuning uchun shunaqa metodikalar bor ekan o'sha yana yaa nighti nima deydi vet svet chiroqlarni yarqirashidan sputnikni hisobidan световой загрязненияdan ha ha o'sha световой ana undan u qanaqadir formulaga programma paytonga tiqib cooisda pyton console bor python consolega yozib qanaqadir diagramma chiqarsa bo'lar ekan man o'sha yerda ko'rdimda uni lekin man uni qilolmadim chunki man paytonni bilmayman ya'ni qilsa bo'ladi ya'ni shunga qarab o'sha yerdan metodologiyalarni ko'rdimda keyin ha значит unaqa qilsak bo'lar ekan man o'rganib qolganmanku bizar faqat germaniya bilan ishlab ishlayverganku universitetda loyihasini qilganmiz germaniyani qilganmiz hamma narsa nia deydi ma'lumotlar borligigi o'rganib qolgansizr olganing yeganing oldinda yemaganing ori o'rganib qolgansiz a keyin bunaqa muammoga duch kelganimdan keyin keyin sekin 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 o'rganishlar natijasida uh, shu metodologiyani o'rganasiz keyin mitadao... spartn sharoitlarga <laughs> <gichu>, tushib qolgansiz <laughs> endi eng qizig'i juda qiziq bo'ldi endi juda diskussiya ham bo'ldi himoya ham o'ziga yarasha bo'ldi no. asosiy aytmoqchi bo'lgan fikrim shunday ediki biza informatsiyani ko'proq qilishimiz kerak <laughs> shahar haqida informatsiya kartalar rivojlanishimiz qanaqa tendensiyalar bo'lgan qanday biza bunga kelganbiz nima uchun shuni qilganmiz elementarniy o'sha Mm, oddiy ko'chani o'sha google mepsni deymanda e, hech bo'lmaganda shu google mapsni uch dda qilishimiz kerakdir google earthni mayli uch dda qilishimiz kerakdir qandaydir qilishimiz kerakda chunki man bitta konsept qilmoqchi bo'ldimda eh, germaniyadan turib toshkentda bitta konsept qilmoqchi bo'ldim konsept konsept nima uh -huh. uh, deysiz urbanistik uh -huh. kichkina shaharchani uh -huh. shahar toshkentni bitta g'oya kelib qoldi bir o'zimcha qilib ko'rmoqchi bo'ldim i manga shaharlarni toshkentda o'n besh yil yashaganman bo'lmasada mm -hmm. endi nechta palasa haligi qaysi bunaqa yerda joylashganligini bilmaysizkuyo mm -hmm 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 -hmm. i uh, e, google mepsdan qarab ko'rmoqchi bo'ldimda man aytdim chucvarani om degandayshu kompyuterni yopdimda konsept haqida o'ylamay qo qoldim dydi man lekin bitta narsani faqat oxirimiz nima deydi oxirimiz keyingi analarimiz na bo'lib qoldi juda kritika bo'lib qoldi aytmoqchimanki qilsa bo'ladi qilsa bo'ladigan ishlar bular qilinayotgan ishlar ham desak bo'ladi eng qizig'i qilinayotgan ishlar bu birinchisi ikkinchisi qaysidir oldin bular qilinib kelayotgan bo'lgan biz uni qaytadan tiklashimiz kerakdir yangi tendensiyalar qo'shishimiz kerakdir qanaqadir o'sha yo'llarni mayli soyuz davrida yo'llar magistrallar qurish modda bo'lgan o'sha ala karbuze o'ha magistrallar yoki robert mozesni uh, stillaridan endi u tendensiyadan qochilyapti tushunib yetildiki bu emas ekan lekin qolganlari qolganku ko, s ha shaharni toshkent shaharni qurganda siz uh, asqarov shukur jo'rayevichni kitobi bor faqat analarni chet elliklarni aytmaylik asqarov shukur jo'rayevich kitoblari bor o'sha kitobni ochib bunday o'qisa o'zbekcha o'zbekchasi ham ha ruschasi ham bor shaharlarimiz qanday rivojlanganini ko'rasizda juda bir boshqacha yozilganda qanaqa analiz qilishgan masalan toshkentni qanday qilib rivojlantirishgan bir juda bir o'sha anavlar bo'lganda u yoqda тbo'lganku soyez davrida o'ttiz beshinchi yilgacha bir bitta planoviy yana bir ellik ichinchi yilgacha ikkinchi planoviy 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 qilishganu lekin arxitektorlar kelib analiz qilgan изучать qilgan ularni chizgan narsalarini ko'rsangiz rossiya ukraina o'sha yerdan kelib chizgan odamlar bizani an'anadan kelib chiqib arxitekturasini qiyof arxitektura qiyofasini yaratishgan toshkentda masalanda nima uchun instagramga o'zbechkani qo'ydimda o'zi ko'p ham emas chet ellik odamlarim o'rtog'larim poдpischiklarim hammasi o'shanga layk bosganda man ko'p kub, binolarni qo'ydim modernizm hmm. binolarini ko'pini qo'ydim hammasi o'zbekchaga layk bosgan o'zbekiston hmm. гостиницsiga o'sha reshetkalari gullari hmm. o'shani o'shalar arxitektorlarni hmm. familiyalarini qarang u, u, hmm. e, u, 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 u kamdan kam o'zbek familiya ko'rasiz u yoqda -ma u man aytmoqchi emasman o'zbeklar yomon qiladi yo'q o'sha paytda u yoqda bizaga yangilik bo'lganda bu narsalar bizda unaqa biz o'zimizni arkamizni gumbazimizni boplab qurganmiz osha nima deydi o'sha islom arxitekturasini joyiga qo'yib qo'yganmiz bu, bu yangicha arxitekturalar hmm. bo'lgan ular ular kelib faqat qarsillatib yana o'sha anavini qurmaganda o'sha chet elda o'zida ko'rib kelgan o'rganishni boshlagan qaragan juda bir boshqacha anavlar chiqqanda nima deydi bir ko'rsangiz juda bir ha keyin man o'sha olti oy bir yillardan keyin o'sha o'rganishni boshladimda o'sha uyoqda bir semestrda o'qigandan keyin o'rganishni boshlaganimdan keyin tushunib yetdimki bizada ham yetarlicha maktab bor nimadirlar qilingan nimadirlar emas ko'p ishlar qilingan faqat qandaydir uzilish bo'lib qoldi orada deb bilaman bir yaxshi gap bor lekin bizaniki siqasini chiqarib yuborgan bir ma'nosii ustoz shogird an'anasi yo'qolgan juda yaxshi gap deb juda bir anaqvi deb bilamanda ustoz shogird an'anasi degan tushuncha bu juda yaxshi gapda lekin biz anglar televizordan gapiraverib пропаганда gapiraverib bir siyhasini chiqarib yuborganda bu gap o'sha bir biriga nima bo'ladi преемственность tajribani ulashish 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 anaqa bo'lib qolgan to'xtab qolgan bo'lishi mumkin orada uzilish bo'lib qolgan bo'lishi mumkin shuning uchun o'shalarni qaytadan tiklashimiz kerak zamonaviy tendensiyalarni olishimiz kerak m yaxshi gapim bor do'ppini yechib ko' choyni damlab shuni ustida bosh qotirishimiz kerak edi o'shanda hammasi xudo xohlasa yaxshi bo'ladi rahmat kattakon husan aka zo'r suhbat bo'ldi rhm mazza qilini juda yam kirishib ketdik bilmayman qancha yozib yozio yarim soat bo'lib bir yarim soat bir yarim soat tinmasdan ur ur urbanizm shahar etura haida gapir o'tib ut o'tilib man o'tlab ketdimda shuning uchun kelganingiz uchun rahmat o'zi hali ichimda ko'p savol o'tiribdi hali balkonga chiqib balki gaplashamiz <laughs> lekin keyingi podkastga olib qo'ymoqchiman chunki bir yarim soat odam eshitadi <laughs> uh, <laughs> bir yarim soatdan ko'p yozib yuborsangiz eshitmay qolishi mumkinda bekor ketib qoladi o'shanga porsiya porsiya qilib berganimiz yaxshiroq ungacha ham tajribam ortib qolsa yana nima deydi yana ulashamizda xudo xohlasa o'shanga rahmat kattakon sen ham bir marta kutamiz nasib xohlasa обязательно rahmatrahmat